İşte boshlaylik. Mardon Bey, Daesh'tami? Sitorichka. Tegdi. Skladdami? Какой склад? Bilmaysizmi? Bilmas ekanman. Ha, o'sha 25 yildan beri ishlaydigan gilam skladidami? Lakacha tashing, hozir boraman. Hozir tashlayman. Keldingizmi Mardon Bey? Sitoraxon keldim. Qani bir ko'rsatingchi. Yuring ko'rsataman. Mardon Bey, bu yerda Samarqandning sak, yek, tegaz gilamlari bor. Ushbu gilam skladda 31-dekabrgacha chegirmalar e'lon qilingan, shuni xalqqa yetkazishimiz kerak. Hozir yetkazamiz-da. Samarqandda mana bu yek zavodda ishlab chiqarilgan 3 ga 4 gilamini kvadrati 40 ming so'm shu turishi to'g'ri 80 ming so'm ekan. 75 ming so'mdan sotilgan yek va tegaz gilamlarni endilikda 55 ming so'mdan olib ketsangiz bo'laveradi. Mana bu high-tech uslubidagi gilamlar 180 mingdan sotilgan bo'lsa, hozir 130 ming so'mdan ekan. Do'konda xohlasalar, metrajli xohlasalar, tayyor gilamlari ham bor. Do'kondagi barcha gilamlar chegirmaga tushgach, xarid qilishga ulgurib qoling. O'lchash, avillo, shahar ichi yetkazib berish xizmatlari bepul. Manzil Farg'ona shahar Tantanadan Hammobodga yurganda 10 qo'lda hovli uyning ichida. Murojaat quyidagi raqamlarga bog'laninglar, telefon qilsalar lokatsiyani tashlab berishadi. Bu videoni gilam olmoqchi bo'lgan do'stlarga tezda jo'natib qo'ying, ulgurib qolishsin.